Andijon shahar Navoiy shoh ko'chasida yangi qurib bitkazilgan ko'p qavatli uylarning 8-qavatidagi xonadonda chaqnash hodisasi yuz berdi. Rasmiy manbalarda keltirilishicha uyning ichida 3 nafar fuqaro bo'lgan, xonaga is gazi to'lib qolgan. Uyning ichida bo'lganlar esa buni sezmasdan turli chaqnovchi vositalardan foydalanishi natijasida gaz va havo aralashmasidan chaqnash hodisasi yuz bergan. Chaqnash hodisasida jabrlangan 3 nafar fuqaro, ya'ni 2 nafar qiz va 1 nafar yigit shu xonadonda ijarada yashab kelishgan. Hozirda ular badanining turli darajadagi og'ir kuyish tashxisi bilan shifoxonada davolanishmoqda. 3 nafar bemor olib kelindi. Ulardan 1 nafari 2003 yilda tug'ilgan, 100% kuyish tan jarohati olib keldi. Qolgan 2 nafari 35%, 25% bilan 2 nafari neyrologiya bo'limiga, 1 nafari kamuksiologiya bo'limiga yotqizildi. Hozirda uchalasida ham shok holatida bo'lganligi sabab reanimatsiya bo'limida 2 nafari, 1 nafari kamsologiya bo'limida davolanishlarini olyapti. 100% kuygan qizimizning holati o'ta og'ir, shok holatida, shokda ham og'ir darajasi. Hozir behush, dofaminda, dalini borgan sari pasayapti, shish hisobiga. Chaqnashdan asosiy sababi shu xona ichiga to'planib qolgan gaz va havo aralashmasini sezmasdan gugurt yoki zajgalka yoki uchqun chiqaruvchi narsalarga olib oqibatda kelib chiqqan bo'lishi mumkin. Hozirda tergov harakatlari davom etyapti. Vayron bo'lib yaroqsiz holatga kelgan uyning zarar miqdori tegishli mutasaddilar tomonidan aniqlanmoqda. Hozirda holat bo'yicha surishtiruv ishlari olib borilmoqda.